Assalomu alaykum, hurmatli qatnashchilar, yig'ilish qatnashchilari. Bu joyda juda ko'p gapirildi, lekin bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Futbolni aldab bo'lmaydi. O'shaning uchun agar biz bugun o'zgarmasak, har to'rt yilda shunaqa turib olib kechirim so'raymiz. O'shaning uchun futbolchi bo'ladimi? Murabbiy bo'ladimi, futbol sohasida ishlaydigan bo'ladimi? Futbolni manfaatini birinchi o'ringa qo'ymasa, bizda hech qachon rezultat bo'lmaydi. Bu katta detallardan biri. Mayda detallar juda ham ko'p. Mana shu joyda futbolni sohasida ishlaydigan insonlar turgani uchun aytdim. Savolingiz bo'lsa, bemalol. Ben sizi juda yaxshi bilaman, o'yinlaringizni ko'rib, Samarqandda birinchi olimpiada terma komandasi o'yinida o'shanda ko'rgan edim, o'yinga ajoyib. Lekin oxirgi o'yinda meni juda xafa qilgan g'alaba shu birinchi gol bo'layotganda. Siz himoyachi bo'lib, kim mas'ul bo'ladi shuni? Bo'lmasa, har doim siz yarim himoyachisiz. Bo'ladimi? Nima shuni mas'ul bo'ladiki? Unda himoyachi. Bizga yutish kerak. Şunun için aldırıp koyduğunuzda bir kapta oynayın. Hem yürüyüş gerek yok ya. Terme cemağına bunca bırakıp oynamayayım. Doğru mu? Doğru. Şunun için gelecekte eğer de kaydettiğin bu ses terme cemağına başka gel. Siz kapitansız. Doğru. Arkayızdan ne kadar? Bana birinci kapı. Şunun için. Hani şu da kapı yani rancıtkeni şu oldu. Geçen gelecekte murabbi bolasız. Murabbi bolasız. O'zbekiston uchun bunaqa o'ynash aslo mumkin emas. To'g'ri. Qanchadan beri futbolni rivojlantirishimiz kerak, o'stirishimiz kerak. Yaqin o'yindan beri shunga harakat qilinyapti. Lekin bu hamma sharoit yaratib bo'lyapti. Murabbiy taktika berayotganda ham sizlar shug'ullanyapsizlar, lekin rivojlanmayapti. Masalan, bo'lyapti. Judayam ko'p mayda detallari bor bu narsani. Futbolda judayam ko'p mayda detallar bor. Endi men Rossiyada o'ynaganman, Xitoyda o'ynadim. Har taraflama olib qarasangiz, biz orqadan kelamiz. Futbolni birinchi planga olib chiqsakgina shu jahon chempionatiga chiqa olamiz dedingizda. Azizaga ham aytdi halolni. Aynan katta sabablarni sanab bera olasizmi? Nima bo'ldi? Chunki mavhum bo'lib qolyapti. Azizaga ham chiqdi halolni. Siz chiqyapsizda mayda detal ko'p, lekin katta jihatlari bor deyapsizda. Nima o'sha ochib bera olasizmi o'sha jihatlarni? Nima xalaqit beradi? Masalan, sizni qanaqa o'yinchiligingizni butun O'zbekiston biladi. Eldor Shomurovni qanaqa o'yinchiligini kerak bo'lsa Italiyadagilar ham biladi. Masharif o'sha Saudiya Arabistoni yoki boshqa arab mamlakatlarida juda ham chiroyli o'yin ko'rsatayotgan yoki Doston Hamdamov. Bizda o'yinchilar yetarli, endi mayli mutaxassislar to'g'ri tanlangan. Lekin undan oldingichi, undan oldin tarkibimiz yomon bo'lmagan. Nima xalaqit beradi sizlarga har doim oxirida? Qanaqadir sizlarga kuchish bo'ladi, nima bo'ladi? Endi aytyapman-ku, gapiradigan bo'lsak, men gapiradigan bo'lsam, nimadir narsa bahona bo'lib qoladi. O'shaning uchun shunaqa mayda detallar bor, buni futbol pandaqalari, futbol sohasida ishlayotgan odamni to'g'ri tushunadi. Asosiy eng katta muammolarimizdan biri biz bolalar futboliga to'g'ri yo'lga qo'ymaganligimiz. Bu eng katta muammolarimizdan biri deb o'ylayman. Chunki bizda fundament yo'q bo'lgandan keyin oxiri baribir rezultat ham bo'lmaydi. O'sha bergan intervyuzam mashhur bo'lib ketgandi. Bunaqa bo'lsa futbolni yig'ishtirib qo'yish kerak degan. Bu safar ham mana mundialda qurib qoldik. Terma jamoa mundialdagi faoliyatini davom etadimi yoki qaysi? Yo'q, men yakunladim. Katta rahmat. Yakuni
mas'ul uchun O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi prezidenti Abdusalom Abdulmag'lonovich aziz. Hurmatli yig'ilish qatnashchilari, men o'ylaymanki, futbolimizga oid savol-javoblar yetarli bo'ldi. Mana murabbiyini terma jamoalar bo'limi boshlig'i terma jamoani kapitani hammalarning fikrlarini eshitdik. Haqiqatan mana bugun bu mag'lubiyat bugungi futbolimizning holatiga baho beryapti. Biz tanqidiy yondashishimiz kerak. Nafaqat bugun terma jamoani mag'lubiyati bu o'zidan o'zi bo'lib qolgani yo'q. Bu tasodif emas. Hozirgina aytildi, mana Paxtakor jamoasini aytaylik. Osiyo Chempionlar Ligasida yoki Olmaliq komandasi Osiyo Chempionlar Ligasida kutilgandan past darajani ko'rsatdi. Holbuki bugungi kunda mana kecha ham internetda ma'lumotlarni ko'rdinglar. Paxtakor jamoasiga sarflanayotgan mablag'lar yetarli darajada. Masala bo'lishi mumkin emas yaratilgan sharoitlar. Va albatta bugun murabbiy va boshqa so'zga chiqqanlar fikriga qo'shilaman. Muammolarimizning ildizi chuqur bu futbolni tashkilotchiligida. Tashkilotchilik nimadaki, mana bu yerda barcha viloyat federatsiyalarini rahbarlari o'tiribdi. Futbol klublarini vakillari o'tiribdi. Biz futbolda ko'p narsani yo'qotdik. Yo'qotdik qaysi ma'nodaki, ayrimlar buni biznes qilib oldi. Bolalar futbolidan boshlab. Bolalar futbol maktablaridan boshlab. Talantlar emas, kimdir, kimmidir iltimosi bilan eng katta kamchiligimiz mana shu jamoalarga tanlovda bo'lyapti. Tayyorgarlik tizimida bo'lyapti. Ijodiy yondashuv yo'qligida bo'lyapti. Bizni har qanday murabbiyni mana men bir necha yildan beri kuzataman. Futbolimizning eng katta kamchiligi boshqa terma jamoalarning murabbiylari bizning futbolni bir ko'rganda o'qiyapti. Taktikamiz qanday? Qaysi minutda qaysi o'yinchini almashtiramiz? Qanday o'yin olib boramiz? Jismoniy holatimiz qanday? Mana har safar mana shunday tuzyapmiz. Bekorga Aziz Haydarov aytmadi, taktika taktika deb. Bir yo'nalishda doimiy ravishda bir xil yondashuv. Bu Vadim Karlenich davrida ham, undan oldingi trenerlar davrida ham hammasida mana shu juda katta kamchilik kuzatilyaptiki, bu jamoalarimiz trenerlarda ijodiy tahliliy yondashuvning kamligi, yetarli emasligi. O'zini ustida ishlamasligi. Albatta bu yerda futbol tashkilotchiligi, futbol assotsiatsiyasining ham aybi bor. Biz trenerlarimizni ko'proq chet el komandalariga stajirovkaga yuborishimiz kerak. O'qitishimiz kerak. Juda bo'lmaganda bir oy qasr chet el tajribasini o'rganib kelish kerak. Ikkinchi jiddiy kamchilik bu terma jamoa O'zbekiston manfaati hammadan hammasidan ustun degan narsani bizning klublarimiz unutib qo'ydi. Klublarda mana shu narsa terma jamoa manfaati uchun ishlash. Qaysi trener terma jamoaga ko'proq futbolchi, yaxshi futbolchi yetkazib beradi. Shunga qarab baho berish degan narsani biz yo'qotib qo'yganmiz. Bugun mana shu narsalarga tanqidiy yondashishimiz kerak va terma jamoa ketishdan oldin ham gaplashganmiz. Futbol klublari rahbarlari bilan gaplashganmiz. Futbolda xolislik, halollikni ta'minlash bo'yicha qo'yilayotgan qadamlardan mana ommaviy axborot vositalarining ham xabari bor. Bu sudyalar faoliyati bo'ladimi? Mana kecha Paxtakorni hamma
narsasını açıkladık. Başka komandalarınkini ham açıklayamız. Hamma bilish kerak. Va albatta shunga yarasha ishqibozlar ham, klub rahbarlari ham, joylardagi homiylar ham o'yinchidan, murabbiydan natija va o'zining ustida ishlashini so'rash kerak. Jamoatchilik fikri bo'lish kerak. Jamoatchilik fikri faqat tanqidiy, mag'lubiyatli onlarda emas. Doimiy ravishda tahlil bo'lish kerak. Kerak paytda qo'llab-quvvatlash kerak. Kerak paytda o'zimizning eng yaxshi yulduzlarimizni obro'sini ko'tarishimiz kerak. Faqat mag'lubiyat paytida eski tushib uni so'kish emas, haqorat qilish emas. Hurmatini joyiga qo'yadigan darajada ommaviy axborot vositalarimiz ham yordam berish kerak. Jamoatchilik yordam berish kerak. Birovni pulini sanash bilan biz uzoqqa bormaymiz. Joylarda juda ko'plab sharoitlar bor. Ko'plab stadion, mana stadionlar yo'q bo'lib ketyapti deymiz. Stadionlar bor, lekin bu stadionlar bo'sh turibdi. Bu stadionlarda joylarda turli darajadagi futbol musobaqalarini uyushtirishga ko'p narsa ketmaydi. Lekin joylarda tashabbus rahbarlar tomonidan, fidoilar tomonidan mana bu narsalar yetishmayapti. Bolalar, o'smirlar musobaqalari, mahallalar o'rtasidagi futbol o'yinlari mana bu narsa O'zbekistonga bugun yetishmayapti. Kuni kecha xabaringlar bo'ldi, Davlat xavfsizlik xizmatining kubogi bo'yicha mini futbol bo'yicha musobaqa tashkil qilindi. 7000 dan ortiq jamoa ishtirok etdi. O'zbekiston bo'yicha 14 tasi mana Toshkentga kelib musobaqada ishtirok etdi va ko'rdinglar qamashini bir mahallasini komandasi 1-chi o'rinni oldi. Sirdaryoni mahallasini komandasi 2-chi o'rinni oldi. Zomin jamoasi 3-chi o'rinni oldi. Oddiy mahallani bolalari. Bu yerda hech qanaqangi o'yinchi qo'shish, futbolchi qo'shish soxta obro' o'yin uchun emas, haqiqiy mahallani jamoalar. Mana shunda halollik degani shu. Haqiqiy agar har bitta joyda o'zini o'yinchisi, o'zini yetishtirgan jamoa a'zosi o'ynasa, albatta futbolda rivojlanish bo'ladi. Eng katta narsa bu futbolda raqobat, konkurentsiya. Bugun bizda Paxtakor super klub, boshqa komandalar uni yarmida. Bu bilan ham biz albatta uzoqqa bora olmaymiz. Mana bu masalani ham bugun hammamiz birgalikda yechishimiz, o'ylashimiz kerak. Albatta maoshlar siyosati, menejment masalalarida ham biz orqadamiz. Menejmentda mana Aziz Haydarov juda ko'p narsalarni hal qildik deyapti, lekin amalda juda tashkiliy ishlarda aziz kamchilikka yo'l qo'yildi. Yetib borgandan keyin mehmonxona qoniqtirmadi. Aeroportlarda muammo va hokazo mayda muammolar hammasi futbolchilarni kayfiyatiga ta'sir qilmasdan qolmaydi. Nafaqat intervyu berish kerak, nafaqat gapirish kerak, lekin odam o'zini ishini ipidan ignasigacha qilib qo'yib, ana undan keyin gapirish kerak. O'tiring. Shuning uchun menejment masalasi, bu menejment nafaqat terma jamoa menejment. Boshqa joylarda ham muammolarimiz keragidan ortiqcha. Bitta narsa, men o'tgan safar klublar rahbarlari bilan yig'ilishda aytganman. Murabbiy bu ijodkor. Murabbiy bu ijodiy yondashuvchi, faqat jamoani ijodiy tomondan o'stiradigan shaxs. Lekin bugun futbolda qanday bizda? Murabbiy o'zi menejer, o'zi ma'mur, o'zi kerak bo'lsa gastinchi zakaz qiladi, o'zi transport topadi, o'zi mablag'i taqsimlaydi, hamma balo mana shu mablag'i taqsimlashdi. Hammasi mana shunga yopishib olgan. Bundan buyon
futbol assotsiatsiyasining talabi shunday bo'ladiki, har bitta komandada murabbiy alohida va ma'muriy menejment ishlari alohida tashkil qilinishi kerak. Yashiradigan joyi yo'q, bizda ayrim jamoalar bor. Hamma lavozimda bitta odamda. Qanday ijodiy yondashuv bo'lishi mumkin bu holatda? Xuddi shu gap agentlik tashkil qilishga ham taalluqli bo'lish kerak. Trener agent bo'lishi mumkin emas, futbol agenti bo'lishi mumkin emas. Men afsuski bugungi kunda bizda mana shunaqangi holatlar bor. Trener o'zi agent bo'lgandan keyin albatta gap-so'zlar chiqadi. Mana boyiga sizlar berayotgan savollarning ildizlari futbolchilar, rahbarlar yetmagan bo'lsa, men ochig'ini aytay. Mana ildizi qayerda? Trener agent bo'lgandan keyin u albatta o'zini futbolchisini reklama qilishga majbur bo'ladi. Bu narsani bartaraf biz qilamiz. Qatiyan unga baho berib to'xtatmasakamiz, bu ishlar davom etadi. Yana bitta masalaki, FIFA kunlaridan bundan buyon terma jamoa unumli foydalanishi kerak. FIFA kunlari, har bir FIFA kunlari albatta yig'in qilish va yuqorida aytilgandek kuchli terma jamoalar bilan. Albatta bugun biz eta olmaymiz. Germaniya bilan o'ynaymiz, Argentina bilan va hokazo. Bunga mablag' ham kerak, tayyorgarlik ham kerak. Lekin o'zimizni darajadan yuqoriroq bo'lgan terma jamoa bilan o'ynashimiz kerak. Bugungacha bilganimiz Iordaniya, Iroq va yana bitta ikkita jamoa. Bu masalada ham Aziz Haydarov ishlashingiz kerak, tashkil qilishingiz kerak. Oxirgi momentda Tailand deymiz, boshqa deymiz. Bironta qo'ygan masalalarga assotsiatsiya yo'q degani yo'q mashin. Salgam 2 yil. To'g'rimi? Nima masala qo'ygan bo'lsangiz, hammasini yechib beryapsiz. Lekin saviya ko'tarilmasligining sababi nafaqat taktika, ishni tashkil qilishda ham bor. Raqobat bardosh komanda bo'lish kerak, buning uchun o'ziga yarasha munosib raqib bilan o'ynash kerak. 5 kun qolganda, 10 kun qolganda qidirilganda albatta bo'ladi. Buni yilni boshidan har bitta yig'in kunlariga biz raqibni o'rtoqlik o'yinini o'ynaydigan komandani yilni boshidan biladigan bo'lishimiz kerak. O'tiring. Shuning uchun bundan keyingi faoliyatimizda bu masalalar, men o'ylaymanki, assotsiatsiyaning mutaxassislari e'tiborga oladi. Bolalar futboli bo'yicha juda ko'p gapirildi. Mana bu yerda bu assotsiatsiyaning bolalar futbolini bo'limi o'tiribdi. Jiddiy e'tirozlar, mana sizlarga ham hamma sharoitni qilib beryapmiz. Mana tarixda bo'lmagan viloyat federatsiyalarini tashkil qildik. Har bittasiga oyligini qilib berdik, to'g'rimi? Shtatini qilib berdik. Bolalar, o'smirlar sport maktablariga, futbolga kerakli hamma ish tashkil qilindi. Lekin boyigi masalalar bugun endi ishlash kerak og'ayni. Jamoatchilikni ko'tarish kerak va hurmatli federatsiya rahbarlari, viloyat federatsiyalari rahbarlari bu masalalarga sizlar jiddiy yondashishingiz kerak. O'zbekiston terma jamoasi bu O'zbekistonni ahlidan tashkil topadi. Sizlarni yetishtirgan futbolchilaringizdan tashkil topadi. Mana bu masalalarga bugundan boshlab bu mag'lubiyat bizni hamma kamchiligimizni yuzimizni ochib berdi. Ochiq, shaffoflik bilan gapirishimizdan maqsadim shuki, buni hammasini bilib ertaga joy-joyiga qo'yishimiz kerak. Superliga jamoalari har bittasida o'zini akademiyasi ishlashi shart. PFL bu masalalar talabda bor. Buni sizlar ham nazorat qilishingiz kerak. Qani, mana NASAFda bir necha yil, 15 yil, 20 yil oldin
Hali 20 yıl bugün yok, 15-16 yıl oldu. Yolga koyulgen tizim bugün neticesini veriyordu. Lekin min afsus ki başka joylarda bu narsa yok. Çempiyonatta otkızış, musabakaları otkızış tartibi tolık raya kılınış gerek, talepleri bacarılış şart. Talepler bacarılmaz eken. Kan varsan közü tutkanmız. Lekin bacarış ki eken de buna kayken, buna kayken Özbekçilik, bohana. Turlik duman bohana. Futbolga ajratilayotgan mablag'lar nafaqat asosiy jamoaga, balki birinchi navbatda akademiyaga ham yo'naltirilishi kerak. Akademiyalar o'rtasida musobaqa o'tkazilishi kerak. Shunda biz ko'rishimiz kerak, qani qaysi akademiya qanday ishlayapti? Assotsiatsiyaning inspeksiyasi borib akademiyalarni to'liq taftishdan o'tkazishi kerak, har oy kerak bo'lsa. Va bolalar, o'smirlar sport maktablaridagi futbol sinflari ular ham alohida tartib-intizom bilan mana bu joydan boshlashimiz kerak. O'tiringlar. Albatta, bundan boshqa yana jiddiy kamchiliklar bor. Buni hammasini qariyb mana 2 yildan beri ichida ko'rib o'rgandik. Men o'ylaymanki terma jamoaning bu natijalari bugungi yig'ilish yakuni emas. Futbol assotsiatsiyasida va ijroqomda yana bir marta qaytadan ko'rib chiqiladi. Birinchi navbatda bugun aybdorni qidirish emas. Bugun sabablarini topib, mana shu sabablarni bartaraf qilib, keyingi 4 yillik siklga qadam qo'yishimiz kerak. 2023-yilda Osiyo chempionati Osiyo Kubogi, undan keyingi Jahon chempionati saralash o'yinlari. Bugundan mana bu narsalarga e'tiborni qaratishimiz kerak. Bevosita terma jamoa murabbiylari shtabiga keladigan bo'lsak, kontrakt ko'zda tutilgan. Agar 3-chi bosqichga chiqish vazifasi bajarilmaydigan bo'lsa, bu shtab bilan kontrakt bekor qilinishi biz kontraktni ko'z tutganmiz. Shuning uchun kontrakt bugundan boshlab Vadim Karlenich boshchiligidagi shtab bilan bekor qilinadi. Kim terma jamoa murabbiyi bo'ladi degan savol bu bir kunlik vazifa emas. Biz o'ylaymanki, faxriylarimiz bilan, futbol faxriylari bilan, mutaxassislar bilan muhokama qilamiz. O'zimizning trenerlarni ham ko'ramiz va o'ylaymanki, Yevropa trenerlardan biz ko'rishimiz kerak, har xil bahonaga o'rin qoldirmaslik uchun. Futbolimizni o'sishi ustida, terma jamoani o'sishi ustida, obyektiv to'g'ri yondashuv ustida ishlashimiz kerak. Bir oy, bir yarim oy vaqtda men o'ylaymanki, sizlarga mutaxassislar komandasini, jamoasini topib, kim bilan Futbol assotsiatsiyasi shartnoma tuzadi, e'tiboringizga yetkaziladi. Shu bilan bugungi yig'ilishga yakun yasak bo'ladimi? Rahmat e'tiboringiz. Rahmat.